Respublika ishchi guruhining Toshkent viloyati Bo'ka tumanida olib borilgan o'rganishlaridan so'ng tumanning chekka hududlarida ham aholi uchun munosib turmush sharoitlarini yaratish, mavjud infratuzilmani yaxshilash borasida muhim choralar ko'rilmoqda. Bunda barcha yo'nalishlar qatorida hududda maktabgacha ta'lim faoliyatini yaxshilash, qamrovni 100% ga yetkazish maqsadida qo'shimcha nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarini bunyod etish kabi masalasiga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Tumanning Bo'ka mahallasi misolida mavzuni davom ettiramiz. Bo'ka tumani Bo'ka mahallasi hududida 6 ta qishloq bo'lib, ishchi guruh tomonidan 379 ta xonadon o'rganib chiqildi. Mazkur oilalarda 163 nafar bog'cha yoshidagi bolalar borligi aniqlandi. Mahallada davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti yo'q. Shu bois davlat xususiy sherikchiligi asosida nodavlat ta'lim muassasalari faoliyati ko'rsatib, ular tomonidan mavjud 163 nafar bog'cha yoshidagi bolalarning bor yo'g'i 67 nafari qamrab olingan xolos. Ma'lum ki, mahalladagi har bir qishloq oralig'i o'rtacha 6-7 kilometr masofani tashkil etadi. Bu ham uzoq yo'l bosib bolalarni bog'chaga olib borishga ko'pchilikka noqulaylik tug'dirib kelmoqda. Bu esa har bir qishloqqa zamonaviy bog'chalar qurish kerakligini taqozo etmoqda. O'rganishlardan so'ng ayni paytda faoliyat ko'rsatayotgan Xuttali ovul qishlog'i hududidagi Ziyobek Nur nomli oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkiloti hududida keng ko'lamda obodonlashtirish ishlari amalga oshirildi. Maktabgacha ta'lim boshqarmasi tomonidan kelib o'rganganimizda bularda ikkita bo'sh xona mavjud bo'lib, shu bo'sh xonalarida qolgan 96 nafar bolani ham qisqa muddatli guruh ochish natijasida 100% qamrab olishni rejalashtirdik. Maktabgacha ta'lim vazirligining tashabbusi va UNICEF xalqaro bolalar tashkiloti hamkorligida mazkur oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotining tarbiyachi pedagoglari faoliyatlari davomida foydalanishi uchun ko'rgazmali plakatlar, Kuruk Liliya o'yin jamlanmasi, nutqni rivojlantirish niqobi va shakllar jamlanmasi, stol teatri, ertak kitoblari yetkazib berildi. Bo'sh turgan binolar, bo'sh turgan xonalar yanada o'rganilyapti. Yaqin orada mana shu bo'sh turgan binolarda ham qisqa muddatli guruhlarni tashkil etish orqali maktabgacha ta'lim qamrovi 100% ga yetkazilishi erishadi, xolosa. Ishchi guruhning Bo'ka tumanidagi o'rganishlari davom etmoqda. Jarayonlarni kuzatib boramiz. Jizzax